سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام ومن ذكرهم أنسنا في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام سكنتم فؤادي ورب العباد وأنتم منائي وأقصى المراد. Bismillahirrohmanirrohim. G'azo sektoridagi ahlimiz boshdan kechirayotgan og'ir sharoitlar, yashash narxlarining keskin oshishi va chegaralarning yopib qo'yilganligi sababli Alloh taoloning fazli bilan bugun 2026-yil 20-aprel haftaning dushanba kunida Imom Buxoriy vaqfi yordamiyla hamda birodarimiz Abu Talhaning saxiy ihsonlari sababli 50 ta oziq-ovqat paketlarini tarqatmoqdamiz. Alloh taolo ularning mol dunyolari va farzandlariga baraka bersin hamda barcha ihson qiluvchilardan Alloh rozi bo'lsin. في ظلام ونور لنا بين هذا الأنام أموت وأحيا على حبكم وذلي لديكم وعزي بكم راحة روحي رجاء قربكم وعزمي وقصدي إليكم سلام كمسك الختام عليكم أحيي بابنا يا كرام ومن ذكرهم أنسنا